Ey rafiqam, menga itoatkor bo'lgin. Qachon chaqirsam labbay degin. So'zlasam gaplarimga quloq solgin. Sha'nimni, hurmatimni saqlagin. Farzandlarimga go'zal tarbiyachi bo'lgin. Men uchun ham to'ylarga zinatlanganing kabi zinatlangin. Men uchun ham ko'chaga chiqqaningda kiyinganingdek kiyingin. Men bilan ham xuddi qo'shnilar bilan, dugonalaring bilan gaplashganingdek shod xurramlik ila tabassum ila shirin til ila so'zlashgin. Atlara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum cennetten.